Afamda be ish yurgan ekan. Qidirib zo'r ish topdi. Menejerlik kompyuterga faqat ish kompyuterlik ekan. Uyiga kelayotgan ham ishiga berilib ketdi. Xotiniga e'tibor bermagan, faqat kompyuter bilan shug'ullanib, kompyuterdagi ishlari xotiniga vapsh qaramagan. Xotini bir kun, ikki kun, bir hafta o'tdi ham afamda vapsh e'tibor bermagan. Bir kuni xotini narsalarini yechib yonidan o'tib ketibdi. Ki afandi baribir qaramagan, afandining xotini lifchiklarini yechibdi. Afandi baribir qaramagan, afandining xotini truskasini yechibdi. Truskasini yechib, yap yalang'och bo'ldi afandi baribir qaramagan. Keyin afandining xotini dadasi debdi. Ko'rmayapsizmi mani narsalarim, lifchiklarim, truskalarim? Yo'q desa afandi aytdi. Jonim, qisilma yaqinga o'ylik olaman. Nima desang, hammasini olib beraman. Robinson Kruzo. Bitta ostrovga tushib qolgandan keyin, 1 yil yashagandan keyin bir o'zi zerikib ketib, bitta echkini ushlab olibdi. Har zerikkan paytda o'sha echkini qilib yurar ekan. 1 yil, 2 yil, 3 yil, 4 yil, 5 yil, 10 yil, 15 yil, 20 yil bir o'zi echki hamma uylarni qurgan bitta o'sha echki bilan yashar ekan. Yillar o'ylab o'tib, bitta kema halokatga uchrabdi. Hamma o'libdi, ichidan bitta qiz qolibdi. Robinson o'sha qizni qutqarsa, qiz og'ir kasal ekan. Robinson bir balo qilib, har xil giyohlardan berib qizni davolabdi. Qiz 6 oydan keyin o'ziga kelibdi. Qiz Robinsonga qarab aytgan: "Robinson, sen mani asrab qolding, sen mani davolading. Men senga nima xohlasang, qanday xohlasang, hammasini beraman. Nima xohlaysan, Robinson?" Ayt menga desa, Robinson nima dermiş? Sendan menga hech nima kerak yo'q. 6 oydan bezin, hech kim qochib ketgan, o'sha hech kimni birgalikda ushlaylik, deyarmish Robinson.